Вы же ледяной. Давайте сюда. Вот так. Ну? Лучше? Да. Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga dramatik thriller O'rtamizdagi tog' filmi haqida aytib beramiz. Film real voqealarga asoslangan bo'lib, unda erkak va ayol aviahalokatga uchrab, tog'li hududlarda hushiga kelishadi va birgalikda dahshatli kunlarni o'tkazishga majbur bo'lishadi. Voqealar rivojini albatta filmning oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, filmning to'liq variantini Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Kanal silkasi esa opisaniyada. Ekranga yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Film Alex ismli go'zal ayolning aeroportga kelishi bilan boshlanadi. Qizning kayfiyati buzildi, chunki uning reysi bekor qilingan edi. Vaholanki 2 kundan keyin u turmushga chiqish kerak edi. Bu yerda Ben ismli erkak ham bor va uni ham tez orada operatsiya qilish kerak bo'lgan bemor kutmoqda. Shunda Alex Benning ham xuddi shunday muammosi borligini eshitib, unga bir reja taklif qiladi. Судя по всему, у нас с вами одна проблема. Мне нужно попасть в Денвер, чтобы успеть... Ular xususiy uchuvchi Walterning oldiga borishadi va $800 evaziga manzilgacha olib borishga kelishib olishadi. Uchishdan oldin Ben va Alex uchuvchidan uchish rejasini topshirganmi yoki yo'q so'rashadi. Uchuvchi esa bu ortiqcha, hatto bo'ron ham men uchun hech gap emas deb javob beradi. А как же буря? Это ерунда. Parvoz davomida Ben o'zining Londondan ekanligini, lekin amerikalik ayolga uylangani haqida aytib beradi. Alex esa jurnalist bo'lib ishlashini ochiqlaydi. Biroz uchishganidan so'ng Walter bo'ron joylashuvi o'zgarganini payqaydi va markazga koordinatlarni uzatmoqchi bo'ladi. Ammo bunga ulgurmasdan ahvoli og'irlashib, hushdan ketadi. Ben esa Walterni o'ziga keltirishga harakat qiladi, ammo bu yordam bermaydi. Eng yomoni hali oldinda edi, chunki samolyotning dum qismi uzilib ketdi va ular tog'lar orasida halokatga uchraydilar. Oradan vaqt o'tib, Ben tunda o'ziga keladi va u tirik. Keyin esa Alexni tekshiradi. U ham tirik, ammo o'ziga kelmagan edi. Lekin uchuvchini endi qutqarib bo'lmaydi. Uni joni uzilib bo'lgan. Eng asosiysi it ham tirik qolgan. Ben yonilg'i sizayotganini payqab, olov yoqishga muvaffaq bo'ladi. Chunki bu yer tasavvur qilib bo'lmas darajada sovuq. Telefonda esa hali quvvat bor, lekin aloqa yo'q. Ertalab sovuqdan uyg'ongan Ben atrofni ko'zdan kechiradi va ular juda og'ir holatda ekanliklarini tushunadi. Keyin ichkariga kirib, Alexning jarohatlarini davolaydi va isitishga harakat qilib uni quchoqlaydi. Keyin Ben Walterni dafn qiladi. Kechqurun Alex ham o'ziga keladi. Alex Benning gaplarini tinglab, ular tog'lar orasida allaqachon 36 soatdan beri yashayotganlarini tushunadi. Ertalab Ben osmonda bir samolyotni ko'rib, unga signal raketasini uchirib yordam so'rashga harakat qiladi, lekin hammasi behuda. Ular yonadigan har qanday narsani yoqib, jon saqlashga urinishmoqda. Oradan 3 kun o'tdi va Alex harakatlanish kerak degan qarorga keladi. Lekin Ben qolish fikri yaxshiroq ekanligini ta'kidlaydi. Oxir-oqibat Alex oyog'i yaralanganligi sababli Benni yolg'iz ketishga majbur qiladi. Ben qiyalikdan yuqoriga ko'tarilmoqda. Bu orada Alex Benning narsalarini titkilash bilan band bo'lib, Benning rafiqasiga tegishli ovoz yozilgan diktafonni topadi. Tepaga chiqqan Ben hech qanday sivilizatsiyani ko'rmaydi va kutilmaganda pastga sirpanib ketadi. Боже! Lekin mo'jizaviy tarzda jarlikka qulashdan omon qoladi. Bu orada Alexga yovvoyi hayvon xavf solmoqda. It yovvoyi mushukka birinchi bo'lib hujum qiladi, lekin jangda yengiladi. Shunda Alex signal raketasini ishlatib, yirtqichni haydaydi. Ben ortga qaytganida yaralangan itni ko'rib, uni yarasini bog'lab qo'yadi. Yaralangan puma esa uzoqqa ketmagan ekan va ular yirtqichni o'ldirib, kechki ovqat tayyorlashadi. Ko'p o'tmay Alex yana harakatlanish kerakligini ta'kidlamoqda. Ben esa shu yerda qolish xavfsizroq ekaniga ko'ndirmoqchi, lekin Alex jahl qilib unga qattiq javob qaytaradi. Ben esa sabr toqatini yo'qotib, uni haddan tashqari xudbin, faqat o'zini o'ylaydigan kimsa deb kamsitadi. Не я, вам конец. Вам повезло. В отличие от меня, вы как гиря на мне. Shunda Alex itni olib yolg'iz ketishga qaror qiladi. Ben esa uzoq kutib tura olmadi va qizning orqasidan yo'lga chiqadi va yarim yo'lda samolyotning dum qismini topadi, ammo mayoq buzilgan bo'lib chiqdi. Keyin esa Alexni quvib yetib, uni yana ko'rganidan xursand ekanligini aytib, uni quchoqlaydi. Хотела попробовать. Я рад вас видеть. Я очень рад, правда.
Nihoyat ular birga harakatlanib, oxir-oqibat bir toshli joyga yetib borishadi va u yerda tunashga qaror qilishadi. Sayohat davomida ular bir-birlarini yaxshiroq taniy boshlaydilar. Bir-birlariga suyanib, isinishga harakat qilishadi va Ben ilgari aytgan gaplari uchun Alexdan kechirim so'raydi. Shuningdek, Mayo haqida ham aytib beradi. Keyin esa ular bir-birlarini quchoqlagan holda uxlab qoladilar. Ertalab Ben Alex uxlayotgan paytda uning qo'lidan muloyimlik bilan ushlaydi. Alex yana xavfli yo'l bilan ketmoqchi bo'ladi, lekin Ben uni bu fikridan qaytarishga uringanida Alex yana jahl qilib, o'zi boshqa yo'ldan ketishga qaror qiladi. Lekin Ben endi uning ortidan yurmoqchi emas. Lekin keyinroq Alex Benni quvib yetib, undan kechirim so'raydi. Keyin esa ular tunab qolish uchun joy qidirishga urinib ko'rishadi, lekin topisha olmay, nihoyat o'rmon o'rtasida ochiqlikda bir-birlarini quchoqlagan holda tunab qolishga majbur bo'lishadi. Ertasi kuni ular yana yo'llarida davom etib, chanqoqlarni qor bilan qondirishadi. Shu payt Ben it qayergadir ketganini payqab, uning ortidan boradi va tashlab ketilgan eski uyga duch keladi. Bu orada Alex muzli daryoga tushib ketadi. Ben esa shovqinni eshitib, darhol Alex tomon yuguradi va qizni suvdan chiqarib olishga muvaffaq bo'ladi. Keyin Ben uni uyga olib keladi va biroz itishga harakat qiladi, lekin Alex o'ziga kelmaydi. Я боюсь. Прошу тебя, очнись. Tasodifan Ben shpris topib oladi. Keyin tuzli eritma tayyorlab, uning tomiriga ukol qilishni o'ylaydi. Lekin bu o'ta xatarli bo'lishi mumkin. Ammo shunday bo'lsa-da, Alexning ahvolini ko'rib, nihoyat protsedurani o'tkazishga qaror qiladi. Alex esa bir necha kundan so'ng o'ziga keladi. Ben esa unga g'amxo'rlik qilishda davom etmoqda. Oradan vaqt o'tib, Alex yana yo'lda davom etish kerakligi haqida gap boshlaydi. Ben esa bu yerdan qutulib ketishlariga va'da beradi. Ben tashqarida o'tin terayotgan paytda Alex Benning rafiqasi yozib qoldirgan diktafon yozuvlarini tinglaydi, lekin Ben tasodifan kelib, bu holatni eshitib qoladi va undan qattiq jahli chiqadi. Ma'lum bo'lishicha, Benning rafiqasi endi yo'q va Alex qilgan ishi uchun undan kechirim so'raydi. Shundan keyin ular bir-birlariga yaqinlashib, divanga o'tishadi va o'sha ishni qilishadi. Keyin esa Ben atrofda kimdir uchratib qolish umidida yo'lga chiqadi. Ammo yarim yo'lga yetganida Alexning uyda qolib halok bo'lishi mumkinligini tushunib, qaytib boradi va ayol jarohati tufayli ularning harakatini sekinlashtirishni bilsa ham, uni o'z bilan olib ketishga qaror qiladi. Shunday qilib ular yo'lga tushadilar va biroz vaqt o'tgach, daraxt tagida biroz dam olishga qaror qilib, keyin uxlab qoladilar. It esa biror narsani payqaganday ularni uyg'otadi. Shunda Ben atrofga qarab, uzoqdan bir zavodni ko'radi. Keyin ular kichik yo'lga tushib, zavod tomon yo'l olishadi. Biroq kutilmaganda it qayergadir yugurib ketadi. Ben esa uning ortidan borib, tuzoqqa tushib qoladi. Черт! Endi ahvol nihoyatda og'ir. Alex zavod tomon yolg'iz borishga to'g'ri keladi. Ketishdan oldin Benni o'pib, tez orada qaytishga va'da beradi. Benning esa ahvoli og'irlashmoqda va ko'p o'tmay hushidan ketadi. Bu orada Alex manzilgacha yetib boradi va yo'lda hushidan ketadi. Yaxshiyamki yuk mashinasining haydovchisini ko'rib qoldi. Oradan vaqt o'tdi va Ben shifoxonada uyg'onmoqda. U Alex yotgan palataga kirib, uni o'padi. Alex unga rahmat aytib, ular tirik qolganlari uchun unga minnatdorchilik bildiradi. Eshikdan esa Alexning bo'lajak turmush o'rtog'i kirib keladi va Ben bilan tanishadi. Познакомься. Это Марк. Вы Марк? Да, вы Бен? Да. Keyinroq Ben ularning oilasiga xalaqit bermaslikka qaror qilib, xonadan chiqib ketadi. Ben itni o'zi bilan olib, ishiga va odatiy hayotiga qaytdi. Alex ham o'z hayotini davom ettirmoqda, ammo doim Ben haqida o'ylardi. Kunlarning birida Alex Benga bir nechta suratlar jo'natadi. Shundan so'ng Ben uni uchrashuvga taklif qiladi. Suhbat davomida Alex turmush qurmaganini ochiqlaydi va bo'lajak eri bilan munosabatlariga nuqta qo'yganini aytadi. Xayrlashayotganda Ben qiziga baxt tilab kuzatib qo'yadi. Ular bir-biridan uzoqlashmoqda, lekin bu ularning ikkalasi uchun ham juda og'ir kechadi. Chunki ular qanday og'ir kunlarni birgalikda boshdan kechirishgan edi. Ammo nihoyat oxirida ular to'xtab, ortga qaytishadi va bir-birlarini quchoqlashadi. Film esa shu yerda tugaydi.